Hammaga assalomu alaykum o'rtoqlar, qalaysiz? Tushimsa charchyapsizlarmi? YouTube kanalimda sabab ko'p turgan bahoyatda xursandman. Uzoq tanaffusdan so'ng, bir oylik tanaffusdan so'ng men yana qaytdim YouTube'ga. Ya'ni to'g'rirog'i sizlarga bugun Instagram dahshatli darajada trendga aylanib ketdi. Va bunaqaligi baliqlar bunday sakrab mashinaga takoy deyman, sizlarga videosini ko'rsataman. Aynan bugun sizlar bilan shu videoni qilishdi naq ipidan ignasigacha o'rgataman. Kızlar güzeller Instagram'da 5 kız bir odada istek varsa vodka vodka belluka vodka belluka yarım değil hep tam Oldindan kelishib olaylik. Video sizlarga foydali bo'ladigan bo'lsa va manfaat keltiradigan bo'lsa, siz shunday videoga like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmang, chunki doim shunaqa qiziqarli va foydali ma'lumotlarni men o'z YouTube kanalimda berib boraman. Tak что obuna bo'lib qo'yinglar. Xo'p, tak bolalar, xo'p, yana kontentga qaytamiz. Men zaryadkam qo'li, chunki 24% zaryadim qolibdi. Xo'p, zapis ketyapti. Xo'p, birinchi navbatda bizga nima kerak? Birinchi navbatda bizga mashinamizni rasmi kerak. Albatta, mashinamiz rasmini biz xohlasanglar, uylarda mashina bo'lsa, to'rt tarafidan, ikki tarafidan rasmga olinglar. Xohlamasanglar, ya'ni mashinanglar yo'q bo'lsa, yoki mashinaga qiziqsanglar, shunchaki Google ga kiringlar va misol deylik, men Spark mashinasini qilib ko'rmoqchi bo'ldim va Spark deb kiritaman-da. Bitta rasm olaman. Misol mana Spark rasmini, mana PNG rasm deydi. Endi farqi yo'q, Spark bo'lsa bo'ldi. Bundan keyin prompt yuklab olasizlar. Xo'p, men mashina prompt deb bitta kanal ochib qo'ydim. Bu kanalda qayerdan topasizlar? Bu kanalda sizlar men Telegram kanalimda, mana shu Kapkus shablonlari degan Telegram kanalimdan topishinglar mumkin jigarlar. Men aynan shu narsani mana shu joyga tashab qo'yaman. Shuning uchun shu kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, mana shu kanalimda, ya'ni mashina uchun prompt degan kanalimda topishinglar mumkin. Xo'p, qaranglar, rasm e'tibor bergan bo'lsanglar, mana shunaqa rasm tayyorlaymiz biz Sparkni, mana shu akulasi bilan. Men buni skopировать qolaman va ChatGPT ga tashlayman. Chunki Gemini'da qilib ko'rdim. Gemini'da qilib ko'rsam, rasmni 916 chiqarib bermaydi. Shuning uchun ChatGPT da qilib ko'raman. Chunki men bu narsani hech qayerdan ko'chirmadim. Ya'ni o'zim noldan terib chiqqanim uchun ChatGPT ga qilyapman. Xo'p, kiraman, Spark rasmni tashlayman, добавить fotografiya. Ovoz ketyapti, o'zadashmasam ketyapti ovoz. Xo'p, keyin bu yerga prompt tashlayman. Xo'p, mana bu yerda mana Chevrolet Spark qaranglar, shu joyiga yaxshilab e'tibor berib qo'yinglar. Sizlar mashinalar misol Damas bo'lsa, men aytgan Chevrolet Spark degan joylarga Damas qo'yib ketinglar. Yana pastroqqa qaranglar. Men yana Chevrolet Spark deb qo'ygan. Mana Chevrolet Spark deb qo'ygan, yaxshilab o'rganasiz. Mana Chevrolet Spark deyilgan, bu yerga ham Chevrolet Spark o'rniga Chevrolet Damas deb qo'yib ketinglar. Ya'ni sizlarning mashinalar rusumi qanaqa bo'lsa, o'sha joyga albatta rusumni yozib ketinglar. Chunki bu faqat Spark uchun. Agar shu narsani Damas, Gentra, Malibu, любой narsani qilib ketsanglar, shu narsa qilib qo'yasiz. Shunchaki shu narsaga Chevrolet Spark degan joyiga Chevrolet Damas deb qo'yinglar. Всё. To'g'rilanadi. Chevrolet Spark, Chevrolet Damas. Bo'ldi, всё. Endi o'zingizlarning mashinalarga narsaga qaranglar. Xo'p, bu yerda rasm tayyorladi. Mana dahshat. Men o'zimga bunaqa tayyorlab bermagan to'g'risi. Xo'p, men buni nima qilaman? Buni saqlanib qolaman. Xo'p, keyingi hozir ko'zini ochsin. Keyingi bizda rasm aynan mana shunaqa tarzda rasm tayyorlashimiz kerak. Baliqlari bilan, joninglar, baliqlari bilan chiqadi. Skopировать qolaman yana promptni. Xo'p, yana mana rasmni tanlayman. Va yana bitta tirs etib jo'nataman. O'sha aytganimdek, Chevrolet Spark degan joyga Chevrolet Damas, Malibu, любой, ya'ni sizlar qo'ygan mashinalarni qo'ysanglar bo'ldi. Videoni hech qanday kesmayman, shunday realistik ko'rsataman hamma narsani. Nimaga? Chunki sizlar yaxshiroq ishonishinglar uchun. Lekin saytga kirganda avvalroq zapis qo'yganman, o'shani sharhlab beraman sizlarga. Chunki saytda 4/5 ta qildim. 4/5 tadan keyin sayt pulli bo'lib qoladi yoki uzoq muddat kutishga to'g'ri kelib qoladi. Shuning uchun bu narsani real ko'rsataman. Anaqa kirganda, saytga kirganda men uni oddiy sharhlab beraman, xolos ekran zapis qo'yganman. Xo'p, rasm tayyorlayapti, lekin men rasmim yomon chiqdi. Chunki
Men o'zimda qilganimda bunaqa chiqarib bermadi adashmasam. Men o'zim qilganimda hozir ham qanaqa chiqarib berdi. Men o'zim qilganimda mamlaqa chiqarib berdi, ovoz dahshat chiqarib berdi lekin. Mana, mana ko'rdinglarmi? Dahshat. Saqlanib, o'sha rasm tayyor. Xo'p, keyingi ikkinchi rasmimiz bu mana shu orqa tarafidan, ya'ni tepasidan va yonida akula aylanib yuradi. Yana shu rasmdan tanlaymiz. Va yana tashlaymiz. E'tibor beringlar, doim aytib kelyapman. Mana Spark deyilgan bitta, Spark deyilgan joyiga Gentra Malibu o'zingizlar mashina rusumini yozib o'zgartirib qo'yishinglar shart. Bo'lmasa Damas qilib turib Spark qo'yib qo'ysanglar yemaydi jigarlar. Shu narsani unutmanglar. Mana ko'rishinglar mumkin. Mana mashina chiqibdi lekin shuni tiqib yuborayman mashinani ichiga, prompt yozib. Xo'p, kutamiz. Mana orqa tarafdan через baliqlari bilan mana ko'rishinglar mumkin. Xo'p, endi men nima qilaman? Chiqib ketaman. Uje bizda 3 ta rasm tayyor. 3 ta rasm tayyor. Keyingisi bular uje video uchun prompt. Mana e'tibor bergan bo'lsanglar, mana rasm. Mana rasm. Lekin mana ular uje video. Men sizga video uchun ham prompt tashlab qo'yganman. Chiqib ketib qoldi. Ha, da mana. Birinchi men akula akula yotgan kadr. Skopировать qilaman bu video uchun. Google ga kiraman. Google ga kiraman. Yozaman. Mana Halloween AI mana shu turibdi mana. Mana shu. Ustiga bosaman. Men bunga avval ro'yxatdan o'tganman. Tak что ro'yxatdan o'tishni unutmanglar. Bosaman mediateka. O'zingizga kerakli bo'lgan mana rasm tanlaysiz. Mana shunday bosasiz. Mana rasm. Aytdan describe the video content deb qo'yilgan. Mana shu yerga bitta bosasiz. Talaffuzini to'g'ri qildim bilmadim. Hozirgi promptni tashlaysiz. Bundan so'ng mana create bor. Shunday bosasiz. Mana your video generated deyapti. Mana create history degan joyda bitta bosinglar, mana o'sha mana bu yerda sizlarning videolarni tayyorlayapti. Oxirgi marta men qanaqa videolar tayyorlaganimni ko'rishingiz mumkin. Buni ekran zapis qo'yganman. Agar mana o'shamay qolsa, o'shani sizlarga ko'rsatib beraman. Chunki men mana qaranglar, mana 2 minut kutyapti-da, mana. Prям bu ancha meni vaqtimni olib qo'yadi-da, shuning uchun kelinglar bitta narsani qilamiz. Xo'p, qaranglar, bunda ham xuddi shunaqa rasm, faqat boshqacharoq. Ana kanalda bor rasm. Create bosgandan keyin sizlar bot emasmisiz, shuni tekshiravasiz. Shuning uchun bu ishni nima qilish kerak emas, ozgina kutsanglar bo'ldi. Mana qaranglar, bu yerda kelgan mana shunaqa bo'lim chiqadi va bu yerda mana create history degan joy bo'ladi. O'sha yerda hozir bosishim kerak, chunki bu eski video, 1-2 soat oldingi video. Mana vaqt qarasanglar, ya orada 1 soat farq qiladi. Mana bunaqa bo'lim chiqadi. Bunaqa bo'lim chiqqanda bunda ham hali chiqdi, to'g'ri. Bunda hozir 2 minut kut demaydi. Bu yerda hozir o'sha sanaydi, mana 12% bo'lib sanadi. Hozir bundan keyin bitta yursin, keyin kesib tashlayman shu joyini ozginasini. 12% bitta yurganda shuni kesib tashlayman. Tak что bu sizlarga ishonarliroq bo'lish uchun. Mana 32% yurdi mana. Xo'p, mana 52% bo'ldi va birdaniga shunday 100 bo'ladi. Mana bu 100 bo'ldi mana. Orada 1 minut vaqt o'tdi adashmasam. Xo'p, 100 bo'ldi. Keyin hozir oyna chiqish kerak, video qo'yiladigan oyna. Xo'p, mana, xo'p, qaranglar, o'sha kanaldagi rasm. Mana qaranglar, mana. Videoni bosaman, ko'rish bosaman, qarab turing mana. Mana moshina mana ko'ryapsizlarmi? Chotki mana. Mana bunday olib kirib ketadi o'zi bilan. Dahshat. Endi men buni galeriyaga saqlanib qilmoqchi bo'ldim, lekin saqlanib qila olmadim. O'sha bitta voderni znak bilan o'shunaqa siz deb yozilgan joylarda bossam, ikkovida ham saqlanib bo'lmadi. Men buni tak что ekran zapis qilib oldim. Sizlar ham ekran zapis qilib olinglar va keyingi rasmga o'tamiz. Xullas akalar, keyingi rasmimiz o'sha mashina pastda tushib ketayotgan kadr va rasm va yonida akula turgan rasm. Va men xuddi shu narsani promptni aynan shu Telegram kanalimdagi promptni skopировать qilib olasizlar-da. Aynan shu narsaga yana xuddi shunaqa qilib tashlaysizlar. Ya'ni bundan oldin tashladim-ku boshida birinchi rasmda. Sizlar ham xuddi shunaqa qilasizlar. Bu ham xuddi shunaqa zagruska bo'ladi. Buni ham primerna uzog'i 30 yo 40 soniya kutasizlar, xolos ko'p kutmaysizlar. Mana yurdi uje mana. Hop, kutamiz va uje mana ko'rib turganinglardek video tayyor va buni ko'rib mana qaranglar. Chotki mana ko'rasizlarmi? Dahshat. Endi men buni ekran zapis qo'yganman. Mana ko'p turgan ekran zapis bo'lyapti. Buni kesib olamiz va xuddi shunaqa tarzda qolgan yana bitta rasmni ham qilamiz. U va prompt ham Telegram kanalida topishingiz mumkin.
Xo'p, va so'nggi oxirgi qilgan narsamiz bu oddiy, ya'ni o'sha biz ekran zapis qo'ygan kadrlarni bir-biriga ulab chiqamiz. Mana buna qilib, metod bo'lgansan, qora rasm turibdi, chunki nimaga bu men buni kesib olganman. Ekran zapis qilgandan keyin va buni hammasini ramkasini bir tekisda qilish maqsadida shunaqa qora ramka qilib chiqdim. Mana xuddi shunaqa mana ikkinchi kadr, mana uchinchi kadr. Baliqlari bilan prem. Ko'ryapsizlarmi? Bir-biriga ulab chiqasizlar. Musiqa qo'yasizlar, bo'ldi, все, video tayyor jigarlar. Xo'p, videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsanglar, demak sizlar tak что shunaqa yuzalashni o'rganib olgansizlar. Sizlarga doimgidek video foydali bo'lgan bo'lsa, obuna bo'lib, like bosib qo'ying va keyingi kontentlarda ko'rishguncha. Xo'p, sizlar yana qaysi videolarni, tutoriallarni ko'rish xohlaysizlar? Albatta buni sizlar izohda yozib qoldiringlar.